ozgandan keyin birinchi etajga o'tamiz. Arxitektura bo'limidan devorni tanlaymiz. Chizib olamiz devorni. Devorni chizgandan keyin bizga pul kerak bo'ladi. Mana bitta floor bo'limi arxitekturadan bosamiz. Mana pick lines tanlab pulni chizamiz. I bitichkan bossak chiziladi. Keyin arxitektura bo'limidan eshiklarni qo'yib olamiz. Keyin ortada devor bo'lsa, u devorlarni ham, ichki devorlarni ham chizib olganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyin oynalarni chizib olishimiz kerak. Oynalarni mana bu window bo'limidan qo'yib chiqamiz. Kerakli xonalarga nechta bo'lsa, mana bu hozir interyer ishlamamiz, oynalarni qo'yib chiqamiz.